Peygamber aleyhissalatu vesselamın isimlerinin birinci fazileti adamın imanı iken. İtibar verin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Mana şu sözünü aytgandan keyin adam imonga keladi, islomga keladi. Shayx Zakariyo aytadilar, Mahmud, Hamid, Ahmad deb bir ikki maqtaladigan odamni aytsa, Muhammad deb to'xtovsiz maqtaladigan odamga aytadi deydilar. Rasulullohning qabrlaridan qiyomatgacha odam arimaydi. Nega bunaqa? Rasululloh Muhammadurlar sallallohu alayhi vasallam. Bu so'zni xususiyatlarini eshiting. Muhammad so'zi arab tilida 4 harf bilan yoziladi. Mim ha mim dol. Alloh so'zi ham 4 harf bilan yoziladi. Alif lom lom hu. Nima bu tasodifmi? Bu yog'ini eshiting. La ilaha illalloh 12 ta harfdan iborat ekan. Muhammadur Rasululloh ham 12 ta harfdan iborat ekan. Bu ham tasodifmi? Ketini eshiting. Abu Bakr Siddiq ham 12 harfdan iborat ekan. Umar ibn al-Xattob ham 12 ta harfdan iborat ekan. Usmon ibn Affon ham 12 ta harfdan iborat ekan. Ali ibn Abi Talib ham 12 ta harfdan iborat ekan. Nima bu ham tasodifmi? Muhammad alayhi salatu vasalomning ismlarining o'zi mo'jizadir. Hadislarda kim farzandlik bo'lsa, o'g'lonlik bo'lsa, meni ismimni meni yaxshi ko'rib farzand degan Muhammad deb ism qo'ysa, qiyomatda o'sha Muhammadni ham ism qo'ygan zotlarni ham Alloh jannatiga kiritadi dedilar. Sharhida bir narsani keltirgan. Mahshar deydigan bir vodiy bo'lar ekan. Unda yaxshi yomon erkak, ayol, mu'min, kofir, mahluq, mavjud hammasi yig'ilar ekan. Mana shu joyda bitta xitob bo'lar ekan farishtalardan. Allohimni bandalarini ichidan Muhammad deganlari bormi desa, bilmadim, 1 millionni qo'l ko'taradimi yoki 1 milliardni biz deydim. Shularni Allohim gunohini kechaman debdi, jannatga kiritaman debdi. Habibimni ismini hurmatidan debdi. Ikkinchi keltirilgan hadisda kimni ayoli homilador bo'lsa desa, agar shu tug'ilajak farzandni ismini Muhammad deb qo'yaman desa, shu bola o'g'lon farzand bo'ladi dedilar. Hech shu gapni tegini topolmasdik. Qizi ko'p odamlar ulamoga murojaat qilganda, endi tug'iladigan farzandingning otini Muhammad deb qo'yaman degan, shu o'g'il bo'ladi degan gapni tegini topolmasdik. Hadisda bor ekan, kitobda bor ekan. Uchinchi keltirilgan hadisda qaysi onani qornida bola turmasa desa, agar shu tug'ilajak farzandimni ismini Muhammad deb qo'yaman desa, o'sha bola yashab qoladi dedilar. Yana aytadilar, taom yeyayotganda mo'minlar jam bo'lganida, maslahatlar, mashvaratlar bo'layotganida yoki tijoriy aloqalar, bu shartnomalar tuzilayotganda ichidan bitta Muhammad degan odam bo'lsa, shularni hammasiga Allohning barakoti yog'adi dedilar. Birodarlar, shuncha odamning ichida bitta Muhammad degani bo'lsa ichimizda, shuni sababidan Allohimning barakotlari, xayrlari yog'ar ekan. Ismoil haqqi aytadilar, Muhammad nomini hurmatlashlik, e'zozlashlik, bunga diqqat qilib e'tibor qilishlik har bir mu'min uchun lozim balobud deydilar. Yana bir masalani keltirilgan kitoblarda, bolaga Muhammad deb ism qo'ydik, hop Muhammad yaxshi bo'ldi, lekin bolada endi bir xato qiladimi, bola deb bir g'alat qiliqlar qiladimi, shuni agar kim so'ksa shu bolani, ismini qo'shib ham Muhammad falon bo'lgin, ham Muhammad tugun bo'lgin deb qolsa, to'rt mazhabda kofir, xotini taloq degan. Shuning uchun tamyiz qilinar ekan. Tamyiz degani Rasulullohni ismlari bilan bizni farzandimizni ismini ajratib olar ekanmiz, ajratishda. Masalan, Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf, Muhammad Amin. Birodarlar, hamma ulug'larni nomini qarang, hammasini oti Muhammad. Imom Buxoriy ismlari Muhammad. Abu Iso at-Tirmidhiy ismlari Muhammad u kishini. Al-Hakim at-Tirmidhiy u kishi ham Muhammad. Imom Muslim u kishi ham Muhammad. Alloh rahmat qilsin shayximiz hazrat. Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf. Qarang ahir, Muhammad ismiga qanaqa barakotlar yoqqan. Hurmat qilish haqida Mahmud G'aznaviy deydigan bir podshoh bo'lgan ekanlar. Bu odam bo'lgan odam. Shunaqa bir podshoh bo'lgan Mahmud G'aznaviy. Bu kishi Amur Temur hazratdan ilgari, Zahiriddin Muhammad Bobur hazratdan ilgari Hindistonni shu odam zabt etgan. Bu odam Mahmud G'aznaviy hazrat nihoyatda dindor, xudojo'y odam ekanlar. Nihoyatda taqvolik odam ekanlar. Shu kishini
Muhammed diye